Ulamalarımız Kur'an kıraatının nazik sırları var dediler. Ana şu nazik sırlardan ham xabardor bo'lish kerak. Nazik sırlardan biri kıraat qilayotgan kişi nimani kıraat qilayotganini bilsin. Oddiy odamni gapirmas. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni gapirmas, balki Robbil alaminni kalomini o'qiyotganini bilsin. His qilsin. Ana shu narsaga demak e'tiqod qilsin, iymon keltirsin, hamma narsada o'shanga suyansin. Ikkinchisi, Alloh bilan bandani orasida qancha farq bo'lsa, Qur'on bilan bandalarning kalomida shuncha farq borligini unutmasin. Doim eslab tursin. Men Allohning kalomini o'qiyapman desin, ana shunga munosib bo'lish uchun harakatda bo'lsin. Qur'on qiroatini ruhi, Qur'on qiroatini darajalari juda ajoyib. Oddiy qiroat bor, tadabbur bilan qiroat qilish bor, qalb hozirligi bilan qiroat qilish bor, lekin ulardan ham ustuni qiroat qilayotgan inson Alloh meni ko'rib, eshitib turibdi degan his tuyg'uni butun vujudiga singdirgan holda qiroat qilish. Har bir harfini, so'zini, oyatini Alloh o'zi eshitib turibdi degan hisni qilsin. Butun vujudi bilan bilsin. Ikkinchi darajasi qalb ko'zi bilan Allohni ko'rib turib o'qisin. Men Allohning kalomini o'ziga o'qib beryapman. Meni qiroatimni Alloh eshityapti degan to'liq ishonchni o'ziga singdirgan holda o'qisin. Uchinchisi, Alloh menga o'zi kalomini o'qib beryapti degan daraja bo'lar ekan. Buyuk imomlardan Ja'far as-Sodiq rahmatullohi alayh namoz o'qib turib, hushlaridan ketib yiqilibdilar. Bir vaqtdan keyin hushiga keltirib, qarab so'rashib, tinchlikmi, nima bo'ldi? Desalar, Qur'on namozda qiroat qilib turib, bir maqomga yetdim. Shu oyatni takror o'qib, avvalo o'zim Allohni ko'rib turgan darajasiga yetdim. Keyin Allohni o'zidan keyin Jibril alayhisalom payg'ambar alayhisalomga o'qib berayotgandek eshitdim. Undan keyin Allohni o'ziga o'zidan qiroat bo'layotganini eshitdim, toqatim yetmasdan yiqildim. Ana shundoq, demak, darajaga yetishgan zotlar bor. Faqat qiroat tufayli. Shuning uchun biz Qur'on qiroati deganda faqat bir inson bandalikni bajo keltirib vafot etsa, qabristonga borib o'qiydigan, uyiga Fotihaga borib o'qib ketadigan, marosimni oldida duodan oldin o'qiladigan narsa deb tushunmasligimiz kerak. U maqomlar ham yaxshi o'qiladi. Lekin tilovati Qur'on haqiqiy ibodat ekanligi, qalbni poklovchi va ziyoda qiluvchi omil ekanligini Alloh taolaning o'zi aytib qo'ygan. Va iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan. Agar mu'minlarning sifati shuki, ularga Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymonlarini ziyoda qiladi deyiladi. Mana shu ma'noda biz tilovati Qur'onni qalbimizni poklovchi bir buyuk omil, ruhimizni tarbiyalovchi buyuk bir, demak, murabbiy va axloqimizni sayqallovchi omil ekanligini unutmasligimiz kerak. Mana shunga harakat qilishimiz kerak.